Трубка bilan. Ma, chekasan? А не, брат, bilasiz, chakmayman. Ha, bir marta chaksang hech narsa qilmaydi. Давай. Tushunmadim nima? Bor sanga, короче. Ha, tinchlikmi? Bordini berardim. Yoqmayapti. O'ylama, bo'ldi, ketdi, ichamiz. Давай. Yarik, ketdi, qizim подруга si bilan chiqayotganiga aylanib kelamiz. Qizlar, давай ketdi. Yarik, Bu класс tashladi. Как раз birga o'tib kelamiz. Ba'zi boraverasizlar-da, bolalar. Iskan, yosh bola emassan, u bir safar hech narsa qilmaydi. Давай. Мужик. Yarik, sizga emas. Стоп. Siz ham xuddi bizga o'xshab 18 va 25 yosh orasidasiz va quyidagi kontentda berilgan barcha takliflar sizga har sekund, har soniyada beriladi va sizni birgina yo'q deya olishingiz juda ham ko'p narsani o'zgartirib yuboradi. Hamma narsa o'zingizga bog'liq. Bu kontentni biz faqatgina eslatma sifatida oldik. Fikrlar subyektiv, yana ham o'zinglarning fikringlarni izohlarda yozib qoldiringlar. Hammanglarga rahmat.